Assalomu alaykum. Men Zulxumor Aliyeva. Ustozim Talya xola bas solgan kelajak insonlari akademiyasida tashkil topgan yangi davr mentori kurs bitiruvchisiman. Kelajak insonlarda juda ham ko'p kurslarni bitirdim. Ilohiy ayol, tabib, tasavvur kuchlari, izabiliya kurslarini bitirib kelmoqdaman. 3 yildirki men mijozlar bilan ishlab kelyapman. Yangi davr mentori kursiga men nima uchun keldim? To'g'risini aytaman, men ozgina kurslar, treninglar yaratishga qiynaldim va mana shu kursga keldim. Bu kursda juda ham katta bilimlar, bebaho bilimlarni oldim. Bu kursda qanday kurs yaratilishi, trening yaratilishi, qanday meditatsiyalar, musiqalarni qanday tayinlanishi, bosqichma-bosqich qadamlar tushunchasi. Albatta mijozni natijaga olib chiqish uchun o'zini strukturalarini o'rgandim. Va ustozim shunaqangi gaplari bizani shunaqa turtki bo'ldi menga. Menga ustozimni shunaqa bizga motivatsiya berardilar, ishonch berardilar. Siz albatta o'quvchingizni natijaga olib chiqasiz. Mana shu ishonchlari menga shunaqangi motivatsiya bo'ldi. Ustozim Talya xolaba, sizdan minnatdorman. Cheksiz bilimlaringiz, bebaho bilimlaringiz, har bitta bilimingizni asoslab, dalil faktlar bilan keltirib berib, hamma sir-asrorlari bilan o'rgatganingiz uchun, bizni to'g'ri yo'lga yo'llab qo'yganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Allohim sizni hamisha qo'llasin, kuch-quvvat bersin barcha dunyodagi ayollarimizga, barcha insonlarga o'z manfaatingiz tegishida va Alloh sizga madadkor bo'lsin va bizdagi o'quvchilarni, ya'ni mentor, tabib, trener o'quvchilarini har bitta insonlarni ruhiy ulg'ayishiga, ma'naviy ulg'ayishiga sababchi qilib tayyorlayotganingizdan Allohim sizdan rozi bo'lsin. Sog' bo'ling. Barcha niyatlaringizga Allohim yetkazsin. Ishlaringizga hamisha men omadlar va katta-katta martabalar, yutuqlar tilab qolaman. Rahmat.